Assalomu alaykum muhtaram muxlis, siz bilan turfa olam. Ma'lumki, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Baydenning hech qanday shartlar qo'ymasdan Afg'onistondan Qo'shma Shtatlarining qolgan qo'shinlarini olib chiqib ketish haqidagi apreldagi qaroridan so'ng Taliban Afg'onistonda zudlik bilan hujumlar uyushtirishni boshladi va Afg'oniston bo'ylab o'nlab tumanlarni bosib oldi. So'nggi ommaviy axborot agentliklari orqali e'lon qilingan xabarlarga ko'ra, Taliban 7 hafta ichida Afg'oniston janubidagi eski tayanchi bo'lgan Uruzg'onda 3ta tumanni, Qobulni, mamlakatning 2-chi yirik shahri Qandahor bilan bog'laydigan bosh avtomagistral yaqinida joylashgan G'azna va Saripul shaharlarini bosib olgan. Toliblar shuningdek Kobuldan atigi 40 kilometr masofada joylashgan va poytaxt yo'lidagi darvoza sanalgan Maydan Verdakni 2ta tumanni qo'lga olgan. Ushbu viloyat orqali mamlakatning markaziy va janubiy viloyatlariga olib boradigan bir nechta asosiy avtomagistrallar ham ular qo'l ostiga o'tgan. Afg'oniston hukumati Kobulni, viloyatlar markazlari va yirik aholi punktlarini hali o'z nazorati ostida saqlab qolmoqda. 2001-yildan buyon eng katta hududni nazorat qilib turgan Taliban qishloq joylarining aksariyatini qo'lga kiritib bo'ldi. Ayrim holatlarda Taliban ish haqining kechiktirib berilayotgani, o'q-dorilar yetishmasligi, havodan, shuningdek, quruqlikdan yordamchi kuchlar yetib kelishida qiyinchiliklardan shikoyat qilayotgan Afg'on qurolli kuchlari bilan shafqatsiz janglardan keyingina tumanlarni qo'lga kirita olgan. Boshqa holatlarda esa ular diqqat qiling, bir dona ham o'q uzmasdan butun boshli tumanlarni qo'lga olgan. O'sib borayotgan tendensiya doirasida Taliban mahalliy oqsoqollar yordamida yuzlab afg'on askarlari va milliy politsiyasi xodimlarini taslim bo'lish kerakligi haqida muzokaralar olib borgan. Bunday harakatlar Talibonga tabiiyki qo'shimcha qurol-yarog', o'q-dori va turli anjomlarga ega bo'lish imkonini bergan. Bilamizki, Afg'oniston shimolida asosan etnik o'zbeklar va turkmanlar istiqomat qiladigan viloyatlar joylashgan. Bu joylar Qobuldan nisbatan avtonomiyani saqlagan holda an'anaviy ravishda Talibonga avvaldan qarshi bo'lib kelgan. Talibonning so'nggi faol harakatlari ham turkiy tillarda so'zlashuvchi hududlarga daxl qilgan. Bir hafta oldin Davlatobod va Shirintag'ab tumanlari Talibonga topshirilgan. Hukumatga tegishli kuchlarning dushmanlar hujumiga dosh bera olmaganligi sababli mahalliy aholi tarkibidan ko'ngillilar guruhlari shakllantirilgan. Talibonning uzoq yillik murosasiz dushmani bo'lgan etnik o'zbek Marshal Do'stum Afg'oniston shimoliga ma'naviy qo'mondonlik ko'magi uchun kelgan. Uning tarafdorlari bilan uchrashganda bu kurashda o'lishga tayyor ekanini ham aytgan. 20-iyun kuni Talibon bir kunda 11 ta tumanni qo'lga olgan. Ulardan 6 tasi Afg'onistonning Tojikiston bilan chegaradosh viloyatida, bittasi esa O'zbekiston bilan chegaradosh Balx va Turkmaniston bilan chegaradosh Jauzjan viloyatlarida joylashgan. Endi Balxni qo'lga olinishi bilan bog'liq bo'lgan axborotni to'liqroq yoritamiz. 24-iyun kuni Balx viloyati mahalliy kengashi rahbari Muhammad Afzal Hadidning gaplariga ko'ra, toliblar dushanba kuni ertalab, ya'ni 21-iyun kuni ertalab Balx tumaniga hujum qilgan. Natijada Taliban hudud ustidan o'z nazoratini o'rnatishga muvaffaq bo'lgan. Keyin jangarlar Mozori Sharifga yaqinlashib borgan. Taliban o'z navbatida yaqin orada butun Mozori Sharifni qo'lga olish niyatida ekanini yashirmagan. Ertalab toliblar Balx viloyatining Davlatobod, Shalg'ara va Kishindeh tumanlari hamda Bag'lon viloyatining Jilg'a tumanini o'z nazorati ostiga olgan. Bir kun oldin Taliban Balx va Samangan viloyatlaridagi 2 tumanni o'z qo'liga olgan edi. Afg'onistonga tinchlik o'rnatishga qaratilgan sayyi harakatlarga qaramay, mamlakatda zo'ravonliklar to'xtaganicha yo'q. Afg'on rasmiylarining fikriga qaraganda, mamlakatdan chet el qo'shinlarini olib chiqish jarayoni boshlangandan buyon Afg'onistonda zo'ravonlik va beqarorlik kuchayib ketgan.
2 oy ichida jami 30 tuman Taliban nazorat ostiga o'tganini o'zi hozir biz ta'riflagan zo'ravonlikni qanday kuchda bo'lganini ko'rsatadi bizningcha. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, Taliban Afg'oniston hududining 50-70% ini nazorat qiladi. Mahalliy manbalarning Anadolu agentligiga xabar qilishicha, Taliban Afg'onistondagi 407 ta tumanning 130 tasida nazorat o'rnatib bo'lgan. Bunda ushbu tumanlarning 60 tasida ayrim aholi punktlari hamon Afg'oniston xavfsizlik kuchlari tomonidan nazorat qilib boriladi. Shuningdek, bugunga qadar 64 ta viloyat markazi to'liq Taliban nazorat ostiga o'tgan. 250 ta tumanda qurolli to'qnashuvlar davom etyapti. Bag'lon viloyatida Qobulni shimoliy viloyatlar bilan bog'lovchi avtomagistralni to'sib qo'yilishi natijasida Taliban Tojikiston bilan chegaradagi eng katta shahar Qunduzni qamal qildi. 22 iyun kuni Taliban Tojikiston bilan chegaradagi Sherxon Bandar o'tish joyini qo'lga olishga muvaffaq bo'lgan. Sherxon Bandar nazorat nuqtasi eslab qoling avvaldan strategik ahamiyatga ega hisoblanadi. Sababi bu yerda Eron va Pokistondan keltirilgan tovarlar Panj daryosi ustidagi ko'prik orqali sobiq Sovet ittifoqi respublikalariga olib o'tiladi. Hozir bu yerda harakat butunlay to'xtatilgan. Ma'lumki, jang davomida 100 ga yaqin afg'on qo'lga olingan, 134 ta harbiy xizmatchi Tojikistonga qochgan. Shu kunlarda O'zbekistonda internetdagi ayrim millatchi faollar Afg'onistonning o'zbek hududlarini Janubiy Turkiston deb atab, O'zbekiston hukumatini qarshilik kuchlariga imkon qadar jumladan harbiy yordam berishga chaqirishni boshlagan. Bu faollar Talibonning asosiy etnik kontingenti sifatida pashtunlar zabt etilgan aholi punktlarida etnik tozalashni amalga oshirayotganini ta'kidlamoqda. Biroq bu bayonotlar diqqat bilan eshiting. Haqqoniy ma'lumotlar yoki ishonchli guvoh tomonidan qo'llab-quvvatlangan bayonotlar emas. Bu faollar O'zbekiston bilan qo'shni hududlarni beqarorlashtirish maqsadida Taliban Rossiya tomonidan atayin qo'llab-quvvatlanayotganini ham aytgan. Ammo bu xabarlar ham aslini olganda hech bir aniq ishonchli manbaga asoslangan emas. Tarixdan barchaga ma'lumki, hokimiyat qancha ko'p bo'lsa, boshqaruvdagi muammolar ham shuncha ko'p bo'ladi. O'tkir ijtimoiy muammolar afg'onlar tomonidan hokimiyatning nochor va adolatsiz siyosati natijasi sifatida qabul qilinadi. Ularni o'z safiga jalb etgan omil boshqa o'yinchilar, ko'proq radikal tashkilotlar paydo bo'lsa, ularni boshqa tomonga ham burib yuborishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Amerika Qo'shma Shtatlarining 2001 yildan keyingi ilk hujum amaliyotlarini Taliban hukmronligidan norozi bo'lgan mahalliy qabilalar qo'llab-quvvatlagan edi. Afg'onistonda IShID guruhlarining paydo bo'lganini ham shu o'rinda eslab qo'yish joiz. Ularga qarshi Taliban 2015 yildan to 2019 yilgacha jang qilishga majbur bo'lgan. 2020 yilda Taliban va rasmiy Kobul bu tashkilotning to'liq yo'q qilinganini e'lon qildi. Taliban boshqaruv strukturasi haqida qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, Talibonda mullalar oqsoqollari jamoatidan bo'lgan amirlik rahbari etib saylanadi. Amir vazirlar va viloyat hokimlarini tayinlaydi. Amirning o'zi va uning vazifalari mulla faqih, ya'ni Hanafilar fiqh ilmining bilimdonlaridan bo'lish kerak. Amalda bu vazirlar va hokim noiblar amir fatvolari va shariat muvofiqligini nazorat qiladi. Bunda mahalliy oqsoqollar joylarda an'anaviy hokimlikni saqlab qoladi. Mahalliy hokimiyatdan norozi bo'lganlar bevosita Talibonga adolat so'rab murojaat qilish mumkin. Ular esa o'z instansiyalar bo'yicha tekshiruv tergov ishlarini olib boradilar va qozilik qoidalari bo'yicha sud qiladilar. Chetdan qaraganda o'xshash bo'lsa-da, Taliban mullalarini Eron mullalari bilan tenglashtirmaslik kerak. Taliban mullalari Diyobandiy maktabi Hanafi fikhini chuqur biladigan dala qo'mondonlari va jangchilar sifatida ko'rib chiqish mumkin bo'lsa, Eronliklarni ko'proq Shia mazhabi qiyofasidagi qohinlar kastasiga o'xshatish mumkin. Umid qilamizki, mavzuni siz uchun aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang, siz eshitishni istagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.